Assalamu alaikum. Bugünkü dersimiz sizler bilen kanalımızdaki ders turlarını kanday kılıp yükle varış ve bundan taşkarı malumat sıfatı da başka şu kirek ders turlar yok ki alternatif ders turlar mavcut bulgen saytlardan bizge kulay ve kulay bulgen versiyalarını yükle varış bu için bugünkü dersini siz bilen başlayınız. Hoş, bunun için birinci nabatta bizim kanalımız bu için kıdır ultuzumunu utamız. Bunu üstüge bir madde baskanınızdan son ve sizde bana şimdi sahife vücudge geledi. Bu boyunca kıdır tüzümüden faydalanış tartıbını, işte kompüter ve telefonda kanday faydalanış mümkün ekenliğini yaxşılab körüp alışınızını, bu boyunca tartıbına faydalanışınızını maslahat veremem. Bu bir yerden internet orkali hazır. Burar dasturunu, şu kirek versiyasını yükleş boyunca hazır kıdıramız. Bunun için hazır sizge başkatten kurs etemem. Ctrl F tükmasını basarsız, bir yerde tartıbda yazılgeni boyunca ve açılgan oynada siz kereklik sözünü yazarsınız. Crack free, yani bir bul crack bir serik şu dastur. Ben de sizge kuyuda geçe çıkar bir arada. Eğer yana sizge kerekli bugün söz arkali şu kerekli atamada şu kanalımızdaki mavzunu top olmasanız kuyuda geçe ben de şakildeki belgelerge basıp top olsanız buna. Koz, biz topken sözge bana Sibelius crack free keygenge üstüge basarsınız. Boshqaningizdan so'ng открыт qilasiz. To'g'ri u sizni shu sahifaga olib o'tkazadi. O'tganingizdan so'ng mana 32 razredlilar uchun Windows'ga, ya'ni shu Sibelius dasturini o'rnatishni ko'rsatib o'tyapti. Avvalo biz Crack dastur va boshqa dasturlarni o'rnatishimiz uchun biz kompyuterimizning tizim talablari, ya'ni xarakteristikasini bilishimiz lozim. Buni biz qanday amalga oshiramiz? Buning uchun klaviaturadagi Windows task logo rasmlik va R tugmachasini bosamiz. Va buni biz Win R deb ataymiz. Win R. Bosganimizdan so'ng quyidagicha oyna bizga kelib mavjud, ya'ni kelib chiqadi. Biz u yerga MS info 32 buyrug'ini yozamiz va OK tugmachasini bosamiz. Bosganimizdan so'ng bizga xuddi shunday oyna yuzaga keladi va bu yerda birinchi o'rinda shu xarakteristika beriladi. Operatsion sistema 10 Windows 10 Pro mana razredimiz 64 ekanligini ko'rib turibmiz. Ya'ni operatsion tizimi sizda o'sa so'raganimizda mana bu ahamiyatga olinadi. Protsessorimiz Intel Celeron. Razredimiz 64 lik va undan tashqari joy masalasini ham hisobga olinadi. Va shularni inobatga olgan holda endi bizga kerakli bo'lgan narsani qidiramiz, dasturlarni. Bu yerda aytilishicha 32 razredli Windows uchun deyilgan bizning kompyuterimiz razrediga, ya'ni talabiga to'g'ri kelmas ekan. Kimda kim 32 razredli bo'lsa, o'sha biz ko'rsatgan saytga, ya'ni ko'k berilgan ko'k matnli o'sha matnlarga bosib, kerakli sahifaga o'tib, uni yuklab va kalitadan foydalanishingiz mumkin. Saytiga o'tib ko'ramiz. Bosganingizdan so'ng ochish tugmasi chiqadi va unga bosasiz. Xo'sh, bosganingizdan so'ng mana xuddi shunday oyna vujudga keladi. Tizim talablarini ham birma-bir ko'rib chiqasiz. Mana bu yerda tizim talablari berilgan. Operatsion sistema Windows Vista va yuqori o'sha operatsion sistemadagi Windowslar uchun ketar ekan. Faqat bu yerda Windows XP hisobga olinmagan, Windows XP bundan ham eskiroq. Protsessor dual core'dan yoki undan kattaroq bo'lishi kerak ekan. Ya'ni bizning tizim talabimizga to'g'ri kelmaydi. Va RAM xotira 1 GB'dan o'sha kam bo'lmasligi lozim. Hard disk, ya'ni qattiq disk ham 130 MB bo'lishi lozim. Ekran hajmi 1280 ga 768 dyum bo'lishi lozim va 32 razredlikka mos bo'lishi lozim. Agar unga razred to'g'ri kelmasa, xuddi shunday kompyuter, ya'ni dasturda haqiqiy oynasi vujudga kelmaydi. U qandaydir yorliq sifatida bizga ko'rinadi. Shu brauzerdan boshqacha tarzda qidirib izlab topishingiz ham mumkin. Buning uchun Sibelius Crack Ultimate deb yozsangiz bo'ldi. Ya'ni Sibelius'ning bepul oxirgi versiyasi. Windows uchun ko'rasiz. Agar brauzerdan topishga qiynalsangiz, rasmlar bo'limiga o'tasiz. Bu bundan juda ham topish oson hisoblanadi va shu yerdan o'zingizga ma'qul bo'lgan biror Sibelius'ni qidirib, o'shani yuklab olasiz. Endi bularni o'chirib turamiz. Misol uchun yana FL Studio'ni ham ko'rsatib beraman. Ko'plar bizdan so'rashadi bu dasturda ham
crack. Deb yozganingizdan so'ng mana hammasi bo'limi turgan bo'ladi sizda. Siz shunda rasmlar bo'limiga o'tasiz. Ya'ni topishingiz osonroq bo'lishi uchun. Bu yerdan qidirib ko'rasiz, so'zlarga ahamiyat berishingiz kerak. Agar full keygen shunga o'xshash torrent deb yozilgan bo'lsa, keygen bu kalitli yuklab olishni tavsiya etadi. Torrent esa sizga torrent orqali o'sha havola beradi. Siz torrent dasturiga kirib, uni kiritasiz. Lekin torrent uchun antivirusni o'chirib turish talab etiladi. Ya'ni antivirus bilan torrent biroz chiqishmaydi. Shunga qarab FL Studio'ni biror versiyasini tanlab yuklab olishingiz mumkin. Yoki biror qiyinchilik yuzaga kelsa, bizning Telegram botlarimizga mavjud bo'lgan shu manzillarga yuborib, savolingizga javob olishingiz mumkin. Xo'sh. Endi biz Sibelius kurs menyusiga Musiqa Akademiyasi qidiruv tizimi orqali o'tamiz. Buning uchun Ctrl F tugmachasini yana bosamiz. Sibelius kurs menyusini yozamiz. Xo'sh, mana quyidagidek chiqdi. Endi buni bosib, ustiga bosishimiz mumkin. Bosganimizdan so'ng bizdan ochishni taklif etadi. Ochganingizdan so'ng xuddi shunday tartibda Sibelius kurs menyusi paydo bo'ladi. Bu yerda siz dastur bo'yicha darsliklar va sifatli ko'rish uchun havola, matnli o'rganishingiz va dasturni o'rnatish tartibi boshida berilgan. Va undan so'ng quyidagi tartibda darslikni bilib olishingiz mumkin. Dasturni o'rnatish tartibini matnli izohini ham qoldirgandik. Buni ko'pchilikda qiyinchilik tug'dirgani uchun biz hozir video tarzida vizual ko'rsatib beramiz. Ya'ni Sibelius kurs menyusiga qaytamiz va dasturni yuklash tugmasiga bosamiz. Dasturni yuklashga bosganimizdan so'ng mana bizga birinchi Sibelius kanalimizdagi birinchisi chiqib keladi. Va bu yerda orqaga keyingisi degan tugma bor, ya'ni bu keyingi Sibelius uchun havola, ya'ni yo'naltirib beradi. Har bir ko'k matnlarni o'z ahamiyati bor. Ya'ni ahamiyatli bo'lsa, ya'ni u biz talab qilgan o'sha maqsadda yozilgan bo'lsa, uning ustiga o'sha sichqonchaning chap tugmasini bosish orqali manzilga yetib borsangiz bo'ladi. Mana ikkita Sibelius berilgan. Agar sizda Sibelius xarakteristikasi tizim talablaringiz birinchisiga to'g'ri kelmasa, ikkinchisini yuklab olishingiz mumkin. Agar ikkinchisi sizga o'rnamasa, ya'ni unda biror muammolar yuzaga kelsa, birinchisi yoki boshqa saytlardan yuklab olishingiz mumkin. Hozir biz sizga 64 razredli o'zimning tizim talablarimga mos bo'lganini yuklab ko'rsataman. Buni ochishimizdan oldin bizlarning e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa shundan iboratki, bizlar antivirus bilan internetni o'chirib turishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh. Antivirusni o'chirish uchun mana bu yorliqqa bosganingizdan so'ng, o'sha antivirusingizga qarab uning ustiga chap tugmachani bosasiz va временно отключить защитуni bosasiz. Mening kompyuterimda bu shunday aks etyapti, lekin sizda ikki xil tugmali bo'lishi mumkin. Antivirusingizga qarab versiyasiga, ya'ni agar ikkita o'sha tugma nima qilingan bo'lsa, programmani emas, tepadagisini tanlaysiz, ya'ni birinchisini. Tanlaganingizdan so'ng, o'sha programmani Shmyansky nimani virusni to'xtatib turishni so'raydi. Va u yerda da tugmachasini bosib, vaqtni belgilaysiz. Undan tashqari, internetni o'chirganingiz bo'yicha ham ishonch hosil qilib olasiz. Mana internetni o'chirdik. Internetni o'chirganimizdan so'ng biz vaqtni tanlaymiz. Misol uchun sizning tezligingizga qarab buni tanlab olishingiz mumkin. 1 soatni belgilab, OK tugmachasini bosamiz. Antivirusni o'chirganini bizga xabar qilyapti. Keyin uning ustiga bosamiz. Mana shunday oyna kelib chiqadi. Endi bularni yopib tursak ham bo'ladi, bemalol. Mana zip faylda joylashtirilgan, ya'ni bu qisman ma'noda himoyalab berish vazifasini amalga oshiradi. Endi biz Sibelius Crack'ni biror faylga chiqarib olishimiz lozim. Biz buni rabochiy stolga chiqarish orqali hozir bajarib ko'ramiz. Uning uchun ustiga chap tugmacha chap sichqonchaning chap tugmachasini bosib, izolyate qilamiz. Va kerakli fayl manzilini beramiz. Bu yerda siz adashib ketmasligingiz uchun yodlab olishingiz yoki bo'lmasam bu yerdan ko'rsatishingiz mumkin. Mana bu yerda fayllarni tanlab, mana kerakli manzilni. Bizlar hozir rabochiy stolni tanlaymiz. Mana kerakli manzil chiqdi. Va uni OK tugmachasini bosish orqali chiqarib qo'yamiz. Yuklaganimizda kanaldan olganimizdan so'ng sichqonchaning o'ng tugmachasini ustiga bosamiz va zapusk od imini administratorini bosamiz yoki открыть tugmachasi turadi. Ikkinchi bo'limni o'sha tanlaganimizdan so'ng
bizde quyidagi mana shunday oyna mavjud bo'ladi. Ya'ni biz aytganimizdek kanalda repack hisoblanadi va endi sozlamalarini to'g'rilab chiqamiz. Va dalil tugmachasini bosamiz. Kerakli faylni beramiz, manzilini. Sizlarga maslahat beraman, D faylga yuklashni. Va u yerda Sibelius mana darsliklar yoki shunga o'xshash yaratgan faylingizga qo'shasiz. Va to'g'ri amalda bajarish uchun yana qaytadan tekshirib ko'ramiz. OK'ni bosamiz. Mana belgiladik. Dalil tugmachasini bosamiz. Puskda oyna hosil qilmaslikni so'rayapti, lekin siz bunga teginmaysiz. Dalil. Va mana shu yerga e'tibor berishingiz lozim. Ustanovit pluginlar bilan qo'shishda aytyapti. Pluginlar ham dabavit qilaylik, ya'ni qo'shaylikmi? Sazat значок mana bularni ham belgilaysiz. Posetit sayt, ya'ni bu yerda saytga havola o'shani ma'lum qiladi, ya'ni yangi dastur yangilangan paytda sizga xabar kelib, uni o'chirib tashlashi mumkin. Shuning uchun buni olib tashlashingizni maslahat beraman. Va zapustit programmani ham belgilamasligingizni maslahat beraman. Mana shu uchtalarni belgilaganingizdan so'ng dalil tugmachasini bosasiz va u ustanovka bo'ladi. Abonement qilib olamiz. Mana zagruzka amalga oshirildi. Xo'sh, endi bemalol unga bosib ko'rsak bo'ladi. Keyingi darsimizda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.